Ilmni mehr bilan izla, ey farzand. Ilm bu qalblar ravshanligidir, ko'zlar ziyosidir, hayot yo'llaringni muhtasham hidoyatidir. Yoshligingda olingan ilm qarilikda suyanch bo'lgay. Bilgulkim, ilm hargiz kamaymas, balki tarqatilgan sayin ziyoda bo'lg'ay. So'zni o'lchab ayt. Zabon ne'matdur. Bir og'iz so'z qalbga davo bo'lg'ay. Bir og'iz so'z uni darg'azab aylag'ay. Sukut donolik libosidir. Yaxshi so'z topmasang, sukutga ket. Bu ham hikmatdir. Vaqtni g'animat ayla. Yoshlik bahor misolidir. Bu faslda ekilmish don kuzda meva berur. Har kuningdan ilmga, hunarga, kamolotga vaqt ajrat. G'aflat ila o'tgan daqiqa qo'ldan ketgan javohirdir.